Biz har safar smartfonlarni abzor qilganimizda bu smartfonda PUBG yoki Call of Duty o'ynasa bo'ladimi deb ko'pincha odam so'rashadi. Yuzlab zamonaviy mobil o'yinlar hattoki eng arzon smartfonlarda ham ishlaydi. Ammo qotishlarsiz o'ynashni xohlasangiz, sizga yaxshi ichi baqot bo'lgan smartfon kerak bo'ladi va bugungi pakapak sonida biz sizlar uchun top 5 o'yinlarni mazza qilib o'ynasa bo'ladigan smartfonlar reytingini yig'dik. Demak, boshladik. iPhone 15 Pro. Apple kompaniyasining so'nggi mahsuloti geymerlarning orzusi va gap A17 Pro protsessori har qanday o'yinlarni maksimal grafik sozlamalarda ishga tushirishda emas, balki 15 Pro da to'liq kompyuter o'yinlari uchun portlar ham yaratilgan. Hozirgacha o'sha katta o'yinlarni anons qilishgan. Bular Resident Evil 8 Village, Assassin's Creed Mirage va hokazo. Ishonch bilan aytishimiz mumkinki, bu ro'yxat yanada kengayib boradi. iPhone 15 Pro 3.1 dyumli OLED displeyga ega bo'lib, haqiqiy ranglar va tiniq tasvirlarni taqdim etadi. Ekran iPhone modellari orasida eng nozik ramkaga ega. U qo'lga juda mos keladi va kaftingizga diskomfort tug'dirmaydi. Ekranning yangilanish tezligi 120 Hz va maksimal ekran yorug'ligi 2000 nit. Bunday ko'rsatkichlar yordamida siz quyoshli havoda ham barcha detallarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. AnTuTu va boshqa test natijalari ekraningizda. Xiaomi Redmi Note 12 Pro. Smartfon Adreno 618 grafik chipli Snapdragon 732G protsessoriga ega bo'lib, Genshin Impact va PUBG Mobile kabi talabchan o'yinlarni bemalol ko'tara oladi. Gadget diagonali 667 dyum va 2400x1080 pikselli AMOLED displeyga ega. Ekran rasmni real ranglarda aks ettiradi. 1200 nit yorug'lik va 120 Hz yangilanish tezligini qo'llab-quvvatlash dinamik sahnalarni silkitmasdan va frizlarsiz ekranga uzata oladi. Round OS texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydigan ikkita dinamik o'yinchilarga ekranda bo'layotgan voqealar atmosferasini his qilishga yordam beradi. Test natijalarini ekranda ko'rishingiz mumkin. Tecna Phantom X2 Pro. O'yinlar uchun bu smartfon futuristik dizaynga ega va markazda kamera bloki joylashgan. Displeyning cho'zilgan korpusi va yumaloq qirralari tufayli telefonni qo'lingizga ushlash juda 12 GB tezkor xotira tufayli smartfon hatto og'ir va ko'p vazifali ilovalarda ishlay oladi. Genshin Impact, Diablo Immortal va boshqa ko'p talabchan o'yinlar muxlislari bu smartfondan mamnun bo'lishadi. Tasvir uchun 608 dyumli ekran javobgar. Zavoddan smartfonda ekranning yangilanish tezligini 60 dan 120 Hz-gacha ko'taradigan adaptiv rejim yoqilgan. Telefonning afzalliklari orasida yuqori avtonomiya ham mavjud. U 5160 mAh sig'imli akkumulyator bilan jihozlangan bo'lib, uning to'liq quvvatlanishi 4 soatlik faol o'yin uchun yetarli. Test natijalari esa ekraningizda. Samsung Galaxy S23 Ultra. Hammamiz bilamiz, Samsung Galaxy S23 Ultra ham ancha-muncha muvaffaqiyatli smartfonlardan hisoblanadi. Undagi piksellar soni 3088ga 1440. Bu smartfonlar ichida deyarli rekord. Shaxsan men bundanda ko'p bo'lgan piksellar sonini ko'rmaganman. Ma'lumot uchun 15 Max'da ham piksellar soni 2796ga 1290. Bu degani siz S23 Ultra'da deyarli ekrandagi piksellarni ko'rmaysiz va ish stol hajmi ham juda katta. Shu bilan birga bu narsa tekstlarda ham seziladi. O'ta kichkina bo'lgan harflarni S23 Ultra'da muammosiz o'qishingiz mumkin. Bundan tashqari bu smartfon ham 120 Hz yangilanishni qo'llab-quvvatlaydi. Ichida esa eng kuchli protsessorlardan biri Snapdragon 8 Gen 2 joylashtirilgan. Ishlab chiqaruvchining aytishicha, ular protsessor tezligini 3.2 GHz dan 3.36 GHz ko'tarishgan. Bunaqa konfiguratsiya uchun qiyin vazifalarni o'zi bo'lmaydi va istalgan o'yinni maksimum grafikada ochish mumkin. Testlar ko'rsatkichi esa mana bunday. Poco X5. Poco X5 bu byudjetroq variant tanlaydigan o'yinchilar uchun ajoyib yechim. Ushbu smartfonda o'rtacha grafikada zamonaviy o'yinlarni o'ynash uchun kerak bo'lgan barcha narsa mavjud. Smartfon ishlash uchun Snapdragon 695 protsessori, Adreno 619 grafik yadrosi bilan birga va 6 yoki 8 GB tezkor xotiraga ega. Ushbu kombinatsiya zamonaviy mobil o'yinlarning ko'pchiligini o'rta va yuqori sozlamalarda o'ynashga imkon beradi. Ammo maksimal grafikalar bilan muammo paydo bo'lishi mumkin. Smartfon yorqin bo'y ranglarga va 667 dyumlik katta ekranga ega. Yumshoq o'yinlar uchun 120 Hz yangilanish tezligini qo'llab-quvvatlaydi. Akkumulyator esa 5000 mAh. Gamerlar uchun standart ko'rsatkich. Agar
ozgina kuchliroq va FPS ko'proq bo'lgan smartfonni xohlasangiz, shu smartfonning Pro versiyasini ham olishingiz mumkin. Uni farqi protsessor va quvvatlagichida. Oddiy X5 da 33 wattli quvvatlagich bo'lsa, Pro versiyasida 67 wattlik quvvatlagich. Test natijalari esa quyidagicha. Yuqorida sanalgan barcha smartfonlar sizga o'yin paytida maksimal darajada zavq olishingiz uchun bemalol yetadi. Agar ushbu video yoqqan bo'lsa, 10 mingta like qilamiz va keyingi sonda biz budjetroq va o'yinga mos bo'lgan smartfonlar haqida video olib joylaymiz. Sizchi, qaysi smartfonda o'yin o'ynaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Bu esa paka-pakada sizlar bilan man Sitora bo'ldim. Hammaga. Hayır.